I was just another face in the crowd, living life with my head down. Then you came and turned it around. Siz ko'rib turgan ushbu qo'shiq va klip sun'iy intellekt orqali yaratilgan. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Siz tepada ko'rib turgan klip ham, qo'shiq ham, hech qanday odamlar ham haqiqiy emas. Ularning barchasi sun'iy intellekt orqali yaratilgan. Biz shunday zamonga keldikki, sizning ozgina ovozingiz bilan qo'shiq yaratish mumkin va rasmlaringiz orqali esa butun boshli klipni yaratish mumkin. Hech qanaqa съёмка operatorlari, ssenariy va boshqa hech narsalar sizga kerak emas. Xuddi shunday ishlarni qanday qilishni o'rganishni xohlaysizmi? 17, 18, 19 oktyabr kunlari biz Telegram kanalimizda juda katta jonli vebinar o'tkazamiz. Vebinarga qatnashish tekin, ammo joylar chegaralangan. Hoziroq qatnashish uchun, taklifnoma olish uchun kommentariyada plyus qoldiring. Men sizga direktdan taklifnomani yuborib qo'yaman.